Hayotingizda ko'p noxushliklar bo'ladi. Ba'zan biror-bir yaqiningizni yo'qotib qo'yasiz. Ba'zan esa hayotning qiyinchiliklari sizni sindirmoqchi bo'ladi. Kasb tanlashga adashasiz yoki tanlay olmaysiz. Vaqtingiz ketganidan achinasiz yoki vaqtingizni foydasiz narsalarga sarflaysiz. Go'yoki hayotingiz shu narsadan keyin yaxshi bo'ladiganday. Hech qachon siz bu yurishingizga bir natijaga erisha olmaysiz. To'g'ri aytarsiz, ko'p insonlar mana bazmujamshid qilib yuribdi-ku, ishlari yaxshi-ku deyishingiz mumkin. Shuni tushuning, 5 ta barmoq bir xil emas. Balkim sizga berilgan sinov bu ham bir hikmat bo'lishi mumkin. Bu ham sizga qandaydir katta natijalarga erishishingiz uchun imkoniyatdir. Balkim mana shu sinovlarni ko'rmasangiz, siz bundan-da yomon yashardingiz. Balkim bu sinovlarni ko'rib keyin sizga shukronalik hissi paydo bo'lgandir. Ko'ryapsizmi? Har bir narsaning o'ziga yarasha hikmatlari bordir. Hayot faqat qiyinchilikdan iborat emas. Qiyinchiliklardan keyin albatta yaxshi kunlar keladi. Bunga faqat ishonishingiz kerak. Siz sinishni emas, yengishni ham o'rganing. Axir alpinistlar tog'ning cho'qqisiga chiqishni maqsad qilishadi, yiqilishni emas. Bir marta yiqildingizmi? Bu ham bir siz uchun yaxshi natija bo'lishi mumkin. Vaqt siz o'ylaganingizdek asta o'tmaydi. Bugun borsiz, ertaga bo'lmasligingiz mumkin. Hayot davom etaveradi, lekin insonlar yangilanadi. Shunga qarab ish tuting. Ertaga yo'q bo'lib qolsangiz nima bo'ladi? Dunyo va oxiratni bir xil olib borishga harakat qiling. Shundagina siz bu hayotda yutasiz. Faqat oldinga intiling. Orqaga esa yo'l qoldirmang. O'tmish bilan yashashni bas qiling. Yangi hayot sari intiling. Yoningizga yaxshi insonlarni ko'paytiring. Shuni unutmangki, siz yoningizdagi insonlarga taqlid qilasiz. Ular qanday bo'lishsa, siz ham o'zingiz bilmagan holda shunday bo'lasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Matnni Aziz Toshpolatov o'qidi. Kanalga obuna bo'lishni unutmang.